Assalomu alaykum, hurmatli UzChess kanali obunachilari. Bugun Elbragat Open'da 6. tur bahslari hademe boshlanadi. Keling endi 6. turdan oldin ishtirokchilarimizdan biri Rahmatullayev Almas qay darajada tayyorgarlik ko'rganligi haqida biz bilan fikrlarini almashsa. 6. tur oldidan kayfiyatlar va tayyorgarlik haqida qisqacha. Kayfiyatlar zo'r, podgotovka u ham zo'r. Joyida. Da. Настрой YouTube uchun. Да, конечно, umid qilamanki, что bugun sitsilianskiy zashchita bo'ladi va yutsam kerak. O'yinlarni qayerdan kuzatsak bo'ladi? Muxlislarimiz so'rayapti. Shu Elbragat saytidan, elbragat.com i chess yozasiz. Chiqadi. Demak, yoki video ko'rinishida, deylik, prime efirda UzChess kanal orqali ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, muxlislik qilishda davom etamiz. Navbatdagi eng qiziqarli turlardan biri 6, 7, 8, 9-chi turlarni UzChess kanalida kuzatishni tavsiya etaman. Kanalga obuna bo'lish va like bosish esdan chiqmasin. Kamina Bobur Sattarov sizlar bilan.